Assalomu alaykum, qadrli Real Madrid oilasi. Kanalimiz bugundan boshlab yana o'z faoliyatini boshladi. Har kuni yangidan yangi videolar chiqarishga harakat qilamiz. Sizdan esa avvalgi faollikni so'rab qolgan bo'ladik. Videolarimizga like tugmasini bosib, bizni qo'llab-quvvatlab qo'yasiz degan umiddamiz. Demak, siz tayyor bo'lsangiz, biz Real Madridga tegishli eng so'nggi va qiziqarli xabarlarni e'tiboringizga havola qilishda davom etamiz. Biz boshladik. Serxio Ramos. Afsuski, taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi. Realning sobiq futbolchisi ayni damda PSG sharafini himoya qilayotgan himoyachi Serxio Ramos Yevropa Chempionlar Ligasi qur'asi yakunlari haqida gapirdi. Taqdirdan qochib bo'lmaydi. Boshqa raqib tushishini istagandim. Realni juda yaxshi ko'raman, biroq bu hech nimani o'zgartirmaydi. Jamoaning g'alabasi uchun qo'limdan kelganini qilaman. Bernabeu'ga qaytish o'zgacha hissiyotlarni taqdim qiladi, dedi ispaniyalik. Ramos 2005-2021 yillar davomida Real tarkibida o'ynagan. Kroos. PSG Chempionlar Ligasi qur'asidagi eng qiyin raqib. Real yarim himoyachisi Toni Kroos 2021-2022 yilgi Chempionlar Ligasi 8-1 qur'a natijalariga o'z munosabatini bildirdi. Umid qilamanki, boshqa kutilmagan hodisalar bo'lmaydi. PSG'ga qarshi o'ynash qiziq. U Chempionlar Ligasining keyingi bosqichiga kuchli da'vogar. Menimcha, bu durang natija qayd etishi mumkin bo'lgan 5 ta jamoaning eng qiyin raqibi. Uchrashuvni intiqlik bilan kutamiz. Maydonda ko'plab yuqori toifali futbolchilar bo'ladi. Ko'ramiz, nima bo'ladi. PSG va Real o'rtasidagi Chempionlar Ligasi 8-1 finalining birinchi o'yini 2022 yilning 15 fevral kuni Parijda bo'lib o'tadi. Javob o'yini 9 mart kuni Madridda bo'lib o'tadi. Futbol ko'rib pulshash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'tingiz, foizlik bonus va super kashfiyotlar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Viniciusga jiddiy taklif tushmoqda. PSG Real Winger Vinicius Juniorni sotib olish niyatida, deya xabar beradi E-National. Fransuz klubi 21 yoshli futbolchi bilan allaqachon aloqaga chiqqan. U hali madridliklar bilan qoniqarli shartnoma imzolagani yo'q. Manbaga ko'ra, Braziliya terma jamoasi futbolchisi Real Madridda qolishni istamoqda. Ammo PSG'ning qiziqishi uning agentini hayratda qoldirdi. PSG uning vatandoshlari Neymar va Marquinhoslar futbolchini o'z jamoasiga o'tishga ko'ndira olishiga umid qilmoqda. E'tiboringiz uchun tashakkur. Siz bilan Real Madrid yangiliklari kanali bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.